Dorixonalarda yo'q Arbidol, Ergofiron mana qayerda sotilmoqda? Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash departamentining Toshkent shahar boshqarmasi va Yakkasaroy tuman bo'limi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda mana bu fuqaro xorijda ishlab chiqarilgan Arbidol dori vositasining har bir qutisini 500 ming so'mdan sotayotgan paytda ushlandi. Mazkur holat yuzasidan qonunbuzar fuqaroga nisbatan tergovga qadar dastlabki surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Navbatdagi tezkor tadbir Uchtepa tumani hududida amalga oshirildi. Chilonzor tumani Qatortol ko'chasida joylashgan dorixonaning norasmiy sotuvchisi Mahmudova 56 qutidan iborat Ergofiron dori vositasini 5 million 320 ming so'mga pullayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Bu fuqarodan 1120 dona xorijda ishlab chiqarilgan Ergofiron dori vositalari vaqtincha olib qo'yildi. Holat bo'yicha dastlabki surishtiruv harakatlari amalga oshirilmoqda. Yana bir tezkor tadbir departamentning Yakkasaroy tuman bo'limi xodimlari fuqaro Jabborova 17 quti Arbidol dori vositasining har bir qutisini 470 ming so'mdan sotayotgan vaqtida qilmishini fosh etdi. Ayni paytda ushbu qonunbuzarlik yuzasidan tegishli surishtiruv harakatlariga kirishilgan. Ergofiron dori vositalari 25 mingdan 32 minggacha sotilgan. Uni hozirgi narxi 120 minggacha sotilyapti Ergofiron dori vositalari. Arbidol dori vositalari hozirgi kunda 400 mingdan 600 minggacha sotilyapti. 45 ming sotilgan. Hozirgi kunda rasmiy aptekalarda yo'q dori vositalari odamlarning qo'lida 100 quti, 200 qutilab kerak bo'lsa, tezkor tadbirda davomida olinmoqda. Mana bu tezkor tadbir Yashnobod tumanida o'tkazildi. Departamentning tuman bo'limi xodimlari fuqaro Ashrapovning 19 quti Arbidol dori vositasining har bir qutisini 550 ming so'mdan pullayotgan paytida noqonuniy harakatiga chek qo'ydi. Hozir kim bilan uchrashdingiz? Nima sotdingiz? Nechta dori bor? 23 ta bor edi. Shundan bizga ehtiyoj bo'lmaganligi uchun so'rovdi dori. Men shu dorini sotayotgan vaqtda. Nechi bilan sotdingiz? 500 ming. Arbidol degan dori. 500 ming. Nechtasini? 20-tasi. Fuqaroning xatti-harakatlari bo'yicha tegishli tergovga qadar surishtiruv ishlari yuritilmoqda. Olmazor tumani. Fuqarolar Yo'lchiboyev va Inog'omov 200 quti Arbidol dori vositasining har bir qutisini 32 AQSh dollaridan hisoblab 2000 AQSh dollari hamda 44 million 750 ming so'mga sotayotgan paytida xolislar ishtirokida ushlandi. Mazkur holat bo'yicha departamentning Olmazor tuman bo'limi xodimlari fuqarolar Yo'lchiboyev va Inog'omovga nisbatan surishtiruv harakatlarini olib boryapti. Departament organlari tomonidan deyarli har kuni bunday qonunbuzarliklar aniqlanib, tegishli huquqiy choralar ko'rib kelinmoqda. Bu yaxshi, ammo bu tezkor tadbirlar muammoga to'liq yechim bo'la olarmikan? Hozir har qanday aptekada agar 400 ming, 500 mingdan qo'yib sotiladigan bo'lsa, u aptekaga bo'lgan haligi e'tiroz aniq adresga yo'naltirilgan bo'ladi. Hozir shu aniq adresni bekitish maqsadida norasmiy qo'lda sotilyapti. Endi bunga aniqlik kiritish uchun bizga o'sha hozirgi o'tkazilgan tadbirlar davomida tergovga qadar tekshiruvlar olib borilyapti. Tergovga qadar olib borilgan tekshiruvlar bo'yicha hozir shu olib kiradigan korxonalar bilan chaqirib bir ma'lumot almashamiz. Ular kimlarga berishyapti, ular qay tarzda sotilyapti. Agarda zarurat tug'iladigan bo'lsa, shu dori vositalarining sotilishini ham monitoring qilish yo'lga qo'yamiz. Aniqlanayotgan bunday qonunbuzarlik faktlari dorixonalarda yo'q. Tanqis bo'lgan Arbidol, Ergofiron dori vositalari kimlarning qo'lida va qancha bahoda sotilayotganligini real ko'rsatishi bilan birga muammoning aniq yechimini topishga undaydi. Ya'ni masalaga mantiqan yondoshilsa, ushbu dori vositalarining xorijdan qancha bahoda va qanday kirib kelayotganligidan tortib, qora bozorda ayrim bir guruh shaxslar tomonidan noqonuniy sotishgacha bo'lgan jarayonni o'rganishni taqozo etmoqda. Hozirda dastlabki surishtiruv yuritilyapti. Qisqa vaqt ichida o'tkazilgan surishtiruv, tergov harakatlaridan so'ng ushbu qonunbuzarliklarning tub ildiziga yetiladi. Masalaning asl yechimi, ya'ni vaziyatga huquqiy baho berish bilan birga qonunbuzarliklarga imkon berayotgan qulay shart-sharoitlar, aniqrog'i kalavaning uchi albatta topiladi. Keyingi dasturlarimizda mavzuga qaytib, bu haqda sizlarni boxabar etamiz.